Mana bizlar bu yil 2020-yil paxta yig'im terimini boshladik. Men ana shu Xorazm faxri fermer xo'jaligining atriyat rahbariman. Hozir kunda qul ostimizda 70 dan ziyod ayol-qizlar paxta terishmoqda. Kundalik pullarimizni 1000 so'mdan olib turibmiz tarozi boshida. Bizga yaratilgan sharoitlar yaxshi. Issiq suv, ovqat, hamma sharoit yaratilgan. Qizlarimiz bundan terimchi ayollarimiz mamnun. Ayollarimiz xursand, ob-havodan bizga yordam berib turibdi. Paxtani nisnobit qilmaslik uchun, yaxshi terib olishimiz uchun. Menimcha, bu yilgi paxta terim mavsumi ajoyib kayfiyatda boshlandi deb o'ylayman. Bu asosan ayollarimiz kundalik 100 dan kam terib turg'ay, 10 dan ortiq teradi. O'rtacha 100 ming so'mdan og'andidan bir ayol kishi bir haftada 700 ming, oyda esa 3 million so'm pul bo'ladi. Bu oilaviy budjetga ancha, masalan, bir uyda 3 ta kelin, ayollarimiz ishlab chiqadi. Bu oila uchun bir oyda degan 9 million daromad degan.